Эконом varianti esa bir kunda bittadan, ikki mahal. Hozir so'raysizlar, manga ham bormi deb, qayerdan oldingiz deb. Liderlar kengashi a'zosi bo'lsangiz, kompaniyamizda siz chiqayotgan mahsulotlarni birinchilar qatorida mana shunaqa tekinga kompaniya tomonidan bu narsalar liderlar kengashi a'zolariga tekinga berishadi, ichib, ishlatib ko'rsatish uchun komandalariga. O'shaning uchun ishlayotgan komandam a'zolari, sizlarga o'sha лидерский совет ga kirish motivatsiya bo'lsin, hammanglarni kutamiz. Mana bu mahsulot to'g'risida ham gapirib o'taman. Hozir bir подробный разбор qilmoqchi emasman, то что sizlarga ichib ko'rsatmoqchiman mazalarini, nimalarni. А так varikoz bo'yicha manda mahsulot so'raganlar, sizlarni mahsulotinglar keldi. Не только varikoz.